Kundan kunga bo'ldim unga zor. Qoldi ko'nglim yergalarda. Endi onam hasratlari bor bayovning daryolarida. Endi yoshim ulg'aygan sayin nolam uzun ko'nglim qarida onam ivib o'tirgandayin bayovning yomg'irlarida. Sarg'ayaman. Kuzda, Toshkentda onasizlik azorlaridan odam narxi arzonlashganday bu dunyoning bozorlarida. Otashkada yondirar ko'ksim, kuydiradi olovlar, cho'g'lar, endi mendek uvillab o'ksib bayovutda shamollar yig'lar. Bayovutda sal olaman tin. O'chiraman ko'nglim o'tini. Onam tashlab ketgan deb sig'in o'zi yotgan bayovutida. Tolpaga nihoyat Sirdaryoni Bayovutiga siz tug'ilgan joylarga yetib kelyapmiz. Birinchi Bayovutdan Toshkentga poytaxtga ketgan yillaringiz baribir ko'z oldingizdan o'tadi. Albatta. Bir boshqacha. Mana shu dallarda paxta terib ulg'ayganmiz va shu yo'llardan chiqib Ey xudo. O'qishga kirishim shart, o'qishga kirib ketishim kerak deb ketganmiz. Shunaqa paxtani azoblari yomon bo'lardi. Agrar tuman bo'lgani uchun Bayovut asosan paxtaga ixtisoslashgan Bayovut an navi ham bor-ku, mashhur paxta navi. Nihoyatda paxtada vaqtimiz ko'p o'tardi. Maktabda yangi kiyim boshlarni olib o'quv yili boshlanganda sentyabrda, deyarli 11-sentyabrdan paxtaga jalb qilinardi. To sovuq qish tushguncha har holda yangi yilga taqab, keyin maktabga qaytardi. Shuning uchun bahor kelishi bilan chopiqqa chiqardik, o'tovga chiqardik. Azob edi men uchun. Men aytardim, men ijodkor bo'laman. Baribir men paxtada qolib ketishim kerak biz bu dalalarda nomuch. Doim intilardim-da shetlardan, xudo, nima bo'lsa ham o'qishga kirib ketishim kerak deb. Shunaqa bir ketish deganda mutlaqo yurtdan bezib emas. O'sha davrdagi men har doim aytaman, shu paxta qiynagan. Yaxshi terardik, mehnatkash edik. Lekin shuning uchun yuragimda hayajon, ehtiros, ijod maqsad bilan ketgansiz va mana shu maqsadga erishib har safar qaytasiz, yuzingiz yorug' bo'lib. Kelishlarda farq bormi, Tolpa aka? Albatta farq bor. Oldinlari boshqacha edi, hozir mutlaqo boshqacha. Unga sabab otam, onam bor edi. Uchib kelardim, to'lib toshib kelardim. Ko'p kelardim. Sog'inib juda ko'p kelardim. Bilasizmi, meni fikrimcha mana shu joyga kelib ketishlarim allaqachon oygacha, quyoshgacha bir necha marotaba borib kelgandek yo'lni bosganman. Ishoning, bizda endi aqidaga ko'ra Yulduzxon bilasiz-ku, to ruhlar to'ymaguncha tiriklar kulmaydi degan gap bor. Ular ruhlarini shod etish kerak. Meni avlod ajdodim Bayovut, borar joyim Bayovut, bosh urar joyim Bayovut. Otam, onam yotgan maskanda bu Bayovut. Shuning uchun birinchi dadamni, onamni ko'rib o'tsak, qabristonga o'tib, xotiralarni ziyoratdan boshlaymiz. Taqdir g'am berganda ko'ndim, chidadim. Tilimdan qo'ymadim shukrlarimni. Omadim kelganda rosti yig'ladim. Otam ko'rmadi-da shu kunlarimni, onam ko'rmadi-da shu kunlarimni. Ko'rdilar g'animlar toshlar otganda, ko'rdilar do'st desam do'stlar sotganda. Dedim maydonda otim chopganda, otam ko'rmadi-da shu damlarimni, onam ko'rmadi-da shu kunlarimni. G'iybatim qilganlar erta kech doim do'stmiz deb qo'l berdi bo'lib muloyim. Ezildim to'rida bo'lganda joyim, otam ko'rmadi shu kunlarimni, onam ko'rmadi-da shu kunlarimni. Yolg'onga ko'p kuydim yolg'on dunyoda, armonga xo'p to'ydim armon dunyoda, yuribman holimga hayron dunyoda. Otam ko'rmadi-da shu kunlarimni, onam ko'rmadi-da shu kunlarimni. Sabringdan sabr ber menga xudojon,
izinda samo yer senga xudojon yonaman kuyaman shunga xudojon otam ko'rmadida shu kunlarimni onam ko'rmadida shu kunlarimni yoshlarimda ko'rsatuvlaringizda chiqardim-da. O'sha biz bilgan haftani har payshanba kuni Assalom O'zbekistonda taniqli suxandon Tolibjon Isroilov juda samimiy efir olib borardi va Assalom O'zbekistonga o'sha samimiyatni, efirga samimiyatni olib kirgan boshlovchilardansiz, jurnalistlardansiz. Va mana siz tug'ilgan, katta bo'lgan, boya kirib kelishimizda aytdingizki, onam bilan juda ko'p bu yo'llardan qatnaganman dedingiz va yo'lni oxiriga borganimizda bildimki, qabriston ekan. Qabriston. Demak, o'sha ziyorat tushunchasini bolaligingizdan boshlab sizga singdirib borganlar. Bizga doim ziyoratni singdirgan, ziyoratni muhim ekanligini bobom rahmatli ham singdirgan. Undan keyin onam, bizda eskilarda oila instituti shunda rivojlanganda, ularni o'qitganligi bilan biz nimagadir erishganmiz. Maktablar, institutlar bizni borimizni yo'nib shakllantirgan. Ya'ni bu yo'llar bu Navoiy jamoa xo'jaligi onam voyaga yetgan qishloq. Tog'a urug'larim shu yerda hammasi va shu bois bizni borar joyimiz, ya'ni mozorimiz shu yerda. Shu yo'lni oxiri mozor bilan yakunlanadi. Boring o'sha bobom o'tgandan keyin yoki akam rahmatli juda yosh avtohalokatda o'tgan, avtomobilimiz ham yo'qqa chiqib ketgan avtohalokatdan so'ng onam rahmatli har tongda endi o'zbeklarning odati bor ovoz chiqarish kerak, quyosh chiqmasdan chiqib, keyin biz shaharda turamiz, bu yerdan 7-8 km nariyoqda tuman markazida. Tuman markazida. Beha keyin biz o'sha piyoda onam bilan cho'g'imda onam bir o'zi bormasin, charchab qoladi. Cho'g'imda suv olib kelar chunki keskin iqlim tez qurib qoladi o'simliklar, gullarga suv quyib turish kerak. Tinimsiz onam rahmatli har tong kelardi. Iloj yo'q, men ham o'sha paytda endi talaba bo'lgan kezlarim kelsam albatta onam bilan birga piyoda kelardik avtobusgacha. Tutyoqqalab. O'sha paytlar bahor, biz bu yerda rosa odamlar ipak qurti qo'yadi, navoiyliklar. Doim yonayotgan bo'ladi, chopayotgan bo'ladi. Yordam berardim ba'zan. Onam rahmatli o'tirardilar, 2 soat, 3 soat dardini yozib. Biz kanal yoqasida ulg'ayganmiz, zo'r suzardik. Tinimsiz cho'milardik. Yozda u bog'dan bu bog'ga, bu bog'dan bu yerga aylanib bo'lalar, bilasizmi, xolavachcha, bo'lalarim bo'lar. Birga ulg'ayganmiz, tog'ammi bolalari, yangalarimiz ajoyib edi. Qarang, o'sha mumtoz o'zbekcha oilalarda tog'alarim ham nimagadir juda yosh o'tib ketishgan, 34-40 yoshlarda. Endi qoyil qolamanki, ayollari keyin bir umrlarga sodiq bo'lib qoldi o'zbek ayollar. Qayta turmush ham qurmagan, hozir ketishdagi imkon bo'lsa taklif qilaman ularni degan. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Mayli, mayli, mayli. Yaxshi yuribsizmi? Charchamadim. Vallar yaxshimi? Rahmat. O'zingiz yaxshimi? Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Ham qishloqlar. Ham qishloqlar albatta. Sizni qishloqda radio deb atashgan. Radio. Radio nimaga? Men Usmon Yusuf nomidagi 43 o'rta maktabda o'qiganman. Bolaligimdan hind filmlariga juda qiziqardim. Birinchi ko'rgan filmim Amri Payli bu 75-yil ko'rganman. Xullas shu qadar qiziqardim. Men aktyor bo'laman degan havas bilmadim qayerdan meni ko'nglimga tushgan. Shularni ko'ribman. Hindcha qo'shiq aytardim. Radio Bobbi filmlaridan Nashar tonay magallasi japsiday ko mele tujuko mujuko shairi agay. Mana shunaqa doim aytardim. O'sha radio hozir Tolibjon ismi. Radio deyishardi, men istihola qilardim, uyalardim. Laqabdek ko'rinardi-da. Odamlar, qishloq nazaringizda siyraklashib qolmadimi Tolib aka? Oldingiday emas. Oldingiday emas. Siyraklashgan. Bizni bilganlar, bobom rahmatli bobom shunday baxshiga o'xshagan odam edi. Zo'r chol bo'lgan.
shunaqa zo'r hikmatlar aytib bergan. Meni bobom ulg'aytirgan, chunki ota-onam ish bilan band bo'lgan, bobom ham. Va bitta o'g'il bo'lgan oilada. Ha, shuning uchun ko'p tarbiya bergan. Nima aytardi? Otam o'tdi, onam o'tdi, endi navbat menga yetdi yoki bizni asraganlar olamdan o'tdi, asrash yoki bizlarga yetdi deb ohang bilan aytardi. Bizni bilganlar, bizni ko'rganlar, bizni o'sha siz aytganday payshanba tonglarida biz chiqsak, televizorda oldiga gullar qo'yib qo'yadigan onaxonlar, otaxonlar hozir yo'q. Xorijlarda yursam, mana chet ellarda yugurib kelishadi katta-katta yigitlar, bo'y qizlar. Bobom yaxshi ko'rardi sizni, onam yaxshi ko'rardi. Deb hovlimizda bitta oq qora televizorimiz shunda ko'rardik deb eslashadi. Shuning uchun bugun umuman dunyo boshqacha. Samimiy, sof dil, oddiy odamlar albatta siyraklashib qolayotgandek. Mehr hamma narsa bor, mehr tahab bo'lib qolgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar, hammalaringiz xush kelibsiz. Sog'lomsiz, yaxshimi? Assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lomsiz, yaxshimi? Yaxshimisiz, charchamisiz? Yaxshimisiz. Yaxshimisan, sog'laring yaxshimi? Charcham, yaxshimisiz? Ey, ma'mura qanday desa, yaxshimisan, sog'laring yaxshimi? Yaxshimisan, charcham. Endi yaxshimisiz? Sog'lomsiz, yaxshimi? Charcham. Bardan baqvat. Yaxshi, xudoga. Yaxshimisiz? Sog'larda yaxshimi? Charchamang, yaxshi yuribsizmi? Qan. Samarqand nonni ko'tarib ko'mishib chiqib qoldim. Uyga qo'ydim. O'tiring, o'tiring. Kelinglar, kelinglar. Xolam bitta 15 taga tatiydi. Xolam. Keladi har bayramda meni. Hammamizni kelib, hamma uyga kirib tabriklab ketadi. Boshi toshdan bo'ldi. Yaxshi. Xursandman. Shunday yaxshi ukamni o'qitdi, o'stirdi, katta qildi. Opaginam yaxshi edi. Mana shu ukam, mana shu opasini, otasini duosini oldi. Yigit moli yerda bo'ladi. Garchi rizqim Xudo beradi. Ey azizlar, shunday kunlarda men jigarlarni ko'rgim keladi degan ekan. Dadang bo'lsa dunyo seniki, sandiq to'la tillo seniki. Bu dunyoda armon meniki, men dadamni ko'rgim keladi degan ekan. Xoladan o'tgan ekan. Asl men buni ustozim menman. Shunday shunday. Darsga, ashulaga, kiyinishga, raqslarga tushishga, shundaqa bir o'qituvchilarim men bilan ishlagan. O'zim o'qituvchi bo'ldim, deputat bo'ldim, xotin-qizlar raisi bo'ldim. Mana shu butun mana shu mahalla ahliga, nuroniylarga boshliq bo'ldim. 52 yil tuman viloyat bo'yicha ishladim, lekin mana shunday ukamga faxrlanaman. Chunki ukam juda ajoyib, yaxshi bola bo'ldi. Bibliotekada ishlardilar, xolam kutubxonada, maktab kutubxonasida. Biz endi Katlonlikmiz, Bayovut markazidan. Bu yerga Toqa urug'imdagi doim ta'tilda onam yuborardi. Biz 3 oy ta'tillarda shu yerda yurib o'ynab xolamni kutubxonasiga kitob taxlagani borardik-da. Kitobxonaga kirish juda zo'r zavqli edi. Keyin kitoblarni sariq devdi minib, namozni qaytishi, o'sha sarguzashtli nima bor edi, robotning sarguzashti, hammasini xolam kutubxonasidan olib, kitobni o'g'risi bo'lmaydi deyishardi, o'g'irlab ketardik o'zimiz. Keyin olib kelib ham berardik. Kitoblar bunday taxla, bunday taxla, alfabet bo'yicha deb harflar bo'yicha taxlatib kitoblarni xolam o'rgatardi. Mana opasi faxrlanardi, shunday yaxshi singlim. O'qiganda bu oliy ma'lumotli singlim bor. Men opa deydida bizda. Onasi. Xolamni ko'rsam, onam ko'rgandek bo'ladi. Yurishlari o'xshaydi, gavda tuzilishlari o'xshaydi, ro'mollari, shu kiyinishlari ham o'xshaydi. Mana shu tillalarga qiziqib bizning onamiz, bular opa singillar shunaqa. O'xshaydi hammasi. Endi shuning uchun bizga shunaqa tarbiya berilgan o'sha avlod. Jigar degan tushuncha buni hatto muqaddasday ona kabi. Shuning uchun tog'a urug'larimda ham hech qaysini begona qilmadik. Begona qilmaymiz. To'y yig'im, maraka o'zimiz. Ular ham xuddi shunday. Doim kelamiz. Men iloji boricha kelganimda, shahardan kelganimda, opamni olaman yo o'zimni mashinamda bitta-bitta kirib-kirib yoki hammasini bir joyga to'plab ko'rib ketaman, ko'rishga harakat qilaman. Shular ko'rsam taskin topaman, bolaligimni eslayman, eng yaxshi paytlar esimga tushadi. Bular yangalarim. Men har doim aytaman. O'zbek ayollari vafo timsoli, sadoqat. Bu 30 yoshdami qolgan yangam bolalari bilan. Shu bilan hayotini bolalariga bag'ishlab, mana o'tib hammasini uyli joyli qilib,
hovlilarini obod qilib zo'r o'tiraman. Men aytaman ekan, o'zbek ayoli qila oladi bu ishni. Boshqa hech kim qila olmaydi deyman. Mana Salmonbek ham aytadi. Salmonbek qachon shu televizorni ichiga kirsami, tolpomni oldiga borib o'tirarmikanman degan so'zlarni qiladi-da. Juda ham yaxshi ko'radi tolpjonni, hurmat qilamiz. Sog' bo'lsin. Yangajon, sog' bo'ling. Orzu havasini ko'ring, Xudoya. Yo'llar bilan qo'cha qaring. To'ylaringiz nechinchi yil? 79 bo'ldimi? Dekabr oyida to'y. Mana shu eng kenja toy tog'am, Salimbek tog'am bilan Oliya yangam to'ylar, demak 78 yil dekabrda bo'lgan. Men juda kichkina o'quvchi edim. Paxtalarni terib, paxtadan orttirgan pulimga bitta qo'g'irchoq olib kelib, to'yda tabriklab qo'shiq aytganman. Qo'shiq aytgansiz. Xayrli tunlar. Mashallah. Yetimda har doim aytaman, televizorda eshitdim. Tolcha, men to'yimda mana shu ashildasini aytgan. Shunaqa. Aytgan. Mashal tu bor. Mashal maktabdaman hozir, o'zim o'qigan sinfdaman va eng Alloh bergan ko'zlarida meni bolaligim qolgan do'stlarim, sinfdoshlarim, qizlar, yigitlar hammamiz jam bo'ldik. Bugun yigitlar, qizlar kelganlar uchun rahmat. Sizlar bilan uchrashayotganimdan xursandman, chunki biz maktabni bitirganimizga bu yil roppa-rosa 40 yil bo'ldi. Shundan bilsangiz bo'ladi men necha yoshda ekanligimni. Atigi 33 yoshman. Xullas, mana 40 yildan keyin ko'rishyapmiz. Yigitlar, qizlar, albatta hamma turmush tashvishlari, hayot, ro'zg'or, yumushlari hammasini o'zining taqdiri, o'zini ro'zg'ori, oilasi bor, hamma baxtli va O'zbekistondan tashqarida yashayotganlar ham bor, sinfdoshlarimiz ayrimlari va jumladan bizni oramizda barvaqt o'tib ketganlar ham bor, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Endi bu hayot, lekin hayot davom etar ekan odamni doim umidi bo'ladi, odam doim sog'inadi, ko'rgisi keladi, gaplashgisi keladi. Bugun xuddi mana shu imkoniyatni bergan izlarimga minnatdorman, Yulduzxonga, jamoaga minnatdorchilik bildiraman va sinfdoshlarimni sizlar bilan tanishtirayotganimdan nihoyatda baxtliman. Nokamtarlik bo'lmasa yaxshi o'quvchi bo'lganman, a? Yaxshi edimmi? Yaxshi. Alochimidim? Shu rasmiz hamma narsa ish qilib. Anaqa manimdan turibsan, nima? Nima bo'lsa turib, lekin hech qachon o'sha zahoti o'qmadingiz, o'zi chaytgan o'ylashib ketaveradi-da, to'xtovsiz qarib ketardi. Improvizatsiya qilardi. O'qirdik albatta. Keyin menda baribir adabiyotga bo'lgan havas juda baland edi, she'riyat. Sinflar o'rtasida ko'rik tanlov bo'lardi. Ular juda hamma narsa borib men bitta hincha qo'shiq aytsam biz yutib ketar ekan. Shu bilan ikki martadan talab qilishardi. Sal nol kamtar ko'rinmayapman sizlarga mabodo. Nimaga? Shunaqa bo'lardi shu bilan. Ro'zigul. Alami bor menda, alami bor. Talibda juda ham mahorat katta bo'lgan. Birinchidan Talib bilan uchrashganimiz uchun ham rahmat. Bu endi chet ellarda yuradi ko'proq, ishidan tashqarida ham. Uni uchratishimiz ham, olib kelishimiz ham juda ham qiyin. Yanagi yillarda ham bunday uchrashuvlarimiz ko'p bo'lsin deb
niyat qilamiz. Diskotekalarimizda juda chiroyli programma tayyorlar edi. Abitgacha normani bajarar edik. Abitdan keyin talaba qolib, albatta biz mashg'ulot o'tkazar edik. Ikki guruhga bo'linardik-da, narigi guruhga, bu guruhga. Bu guruhda Tolib boshliq bo'lardi, bu guruhda men boshliq bo'lardim. Bir ikkalamiz. Musobaqa o'ynardik, xullas yangi so'zlar bo'yicha, savol-javob bo'yicha hammasi yaxshi ketayotgan. Biz sal oldinga chiqdikmi? Meni guruhim agar oldinroqqa chiqib qolsa, bu chiqardi-da, kapitan komandalar chiqsin derdi. Bular men chiqardi. Endi yutish yo bizda yo bunda. Keyin bu aytardi, bir-biringga savol berasan derdi. Bu menga chiqardi. Псевдоним. Тахаллус. Нима дерди? Чинасызмы? Men Rustumni yaxshi bilardim. Lekin aynan o'shani bilmasdim. O'sha yerda keyin yutqazardik biz. Keyin chiqib u bilan urishardim. Sen barim shu savolni berdinga, ikki marta o'ynasak ham ikki marta ayish gap isma chiqib ketardi. Shu maktabda shu psevdonim so'zini yodlab olganman-da. Shu bitta rus tilidan o'zi oltin medalga bitirgan juda aloqasi ikkalamiz ikkita guruh. Bitta psevdonim degan iborani bilmasdi. Har doim u yoki bu adiblarni taxallusini aytardim. Shu takoy Nekrasov yoki shu takoy Tolstoy desam, hozir, shas hozir. Zoyeba dar doskaga. Всё, проиграл. Досканы мен артып қоярды Зоеба. Rahmatli. Siz rahbarimiz rus ayoli edi. Dars boshlagandan keyin hamma o'tirdi, mana shunday partada o'tiribmiz hammamiz. Bir paytda shu 10 minut o'tdimi? Kechikib keldi Tolib. Ko'ylakda oq ko'ylak, bu yoqda shortik. U paytda maktabga shortik kiymasdi. Bu nima yurish deb chiqarib yubordi keyin. Tolib, bular modadan tushunmaydi deb qaytib ketib boshqa tushib ketdi. Olisiga birinchi muhabbatini ayta olmayman-ku, hamma bilan birga nima deb hurmat yuzasidan yaxshi ko'rardi. Haftasiga ham yaxshi ko'rardi, hurmat yuzasidan. Men masalan, meni men uchun eng sadoqatli sinfdoshlarim hamma sadoqatli bo'lgan, men uchun yana ham bir marta sadoqatli do'stim Tolib. Men dadam rahmatli bilan tog'alari birga ishlagan, yig'lab olmaraman dazim men. Keyin har tez-tez biz ana vechir qilardik, ko'p vechir Tolibnikida bo'lardi. Vechirlar 11 gacha dadam rahmatli 11 gacha ruxsat berardilar-da. Keyin 11 da vechirni tugatib, Tolib, Bahodir, Anorqul keyin meni uyimizga olib borib qo'yardi qizlar bilan. Juda yaxshi, odobli bola bo'lgan, tartibli bola bo'lgan. Sinfdoshlar endi hammamiz bir-birimiz bilan bog'ga tushyapmiz. Bitta ularning bobolari bo'lardi. U kishi juda ham kaprizni odam edilar-da, unaqa narsalar yoqmasdi u kishiga. Kelib qizlarni qo'ldan tortib, o'g'il bolalardan ajratib, Tolib chiqib ketishdi-da ular. O'sha yerda Tolib bobo nima qilyapsiz deganiga ham qaramasdan olib chiqib ketishdi. O'sha narsalarni rosa ko'p aytib o'tiramiz bunga. Lekin tog'alari juda ham chiroyli so'zlar aytgan Tolib uchun. U odam Alloh rahmat qilsin, ular o'tib ketishdi. Juda ham mahoratli insonsan. Men seni hech qachon bu talantingni yerga tashlashingni xohlamayman. Ilohim, sen u dunyodan, bu dunyodan hammamizdan rozi bo'lib, mana shu kasbingni egasi bo'lgin. Hamisha sen mana shu kasbing bilan bizni yuzimizni yorishtirib yurasan. Bayaut deganda biz Tolib sen bilan faxrlanamiz deb aytgan gaplarini eslayman. Eski do'stlar. Eski do'stlar. Boshimning toji ular. Yoshlik uzoq, mardlik uzoq. Mardlik uşaq oji xoroji ular boshimning toji ular Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Sog'omonmisiz, yaxshi yuribsizmi? Boshlangan
Yangi kun muborak bo'lsin. Uyg'onganlarga eng yaxshi tilaklar, uxlayotganlarni uyg'oting degan maslahat va eslatamiz, bugun payshanba. Bilmadim bu ko'rsatuv qachon efirga uzatiladi, lekin men uzoq yillar Assalom O'zbekistonda Milliy teleradio kompaniyasi tongi dasturini payshanba sonini boshlovchi sifatida ishlaganman. Shuning uchun qon-qonimga singib ketgan odamlar ham doim shu payshanba bilan eslashadi. Bugun demak ana shu qadrdon tarixiy studiyadamiz, yurak allanechuk, o'tganlar, qancha o'tganlarimiz bor, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Qolganlarga umr, deyarli biz bilan birga yelkama-yelka ishlaganlardan 2-3 ta odam qolgan bu studiyalarda. Birinchi kundan boshlab, albatta bu studiya tayyor bo'lganda eng birinchi kun ko'rsatuv yo bizga to'g'ri kelganmi yoki shu meni olib borishimni rahbarlar xohlashganmi, men boshlaganmi. Biroz ranglari o'zgaribdi. Hayot ham o'tadi, umr ham o'tadi, misoli karvon uni qaytganini kim ham ko'ribdi deganda shoir hayotni tezkorligiga ishora qildi. Tezkor davr hayotimizga minglab, millionlab o'zgarishlarni taqdim etyapti. Men o'zi 91 yildan boshlovchi bo'lib kelganman televideniyaga. Ko'rsatuvlar anonsini o'qirdim, haftalik tartibini. Keyin To'rakam Rahimov, Alloh rahmat qilgan bo'lsin, bir umr minnatdorman ustozimdan. To'raka tongi dastur ochadigan bo'ldilar va tongi dasturga odamlar ishonqiramay qaradi. Chunki jonli efirga chiqsa ertalab 6 da efir boshlanishi kerak, 6 da. Soat 6 dan 8 gacha kim ko'rardi deb hech kim o'tmagan, xohlashmagan. Va tahririyat binosida 2-chi qavatda shunday pillapoydan ko'tarilgan bitta xona ajratilgandi. O'sha yerda bir o'zim eng birinchi bo'lib hozir o'sha chiqargan buyruqlar asosida birinchi bo'lib boshlovchi sifatida o'sha yerga assalomga men kelganman. Garchi bugun efirga aprel oyida chiqqan bo'lsa ham, shu fevrallardan allaqachon men xonada bo'lganman 93 yildan boshlab. Va bugun endi men birinchi chiqqanman, u birinchi chiqqan, u birinchi chiqqan degan gaplar ko'p bo'ladi. Mayli, omadini bersa chiqqanlarni, chiqqan bo'lishi ham mumkin, lekin qanaqadir nokamtarlik bo'lmasin, shu eng birinchi boshlovchi sifatida, eng uzoq yillar vafo bilan ishlagan boshlovchi sifatida har doim eslayman. Hamma yaxshiliklar, ijodimda, hayotimda aniqrog'i erishgan muvaffaqiyatlarimga qaysidir jihatdan shu Assalom O'zbekiston sababchi, xalqqa yaqinlashtirgan meni. Chunki men birinchi televideniyaga kelganimda har doim aytaman, Anvar Isroilov degan muharrir bor edi, Xudo rahmatsin, shoir. Juda katta shoir, o'g'illari Nur Muhammad Isroilov. Anvar akam ssenariylarini qani o'qishi deb ovozingni ko'ray deb programnida o'tirganmizda, programni bo'lim bor edi, dasturlar bo'limi. Ovozimni eshitmoqchi bo'ldim. Shunda birinchi marta qo'llaridagi ssenariyda ko'ringaning kabi bo'l, boring kabi ko'rin Jaloliddin Rumiy. O'qiganman birinchi, shu menga asos bo'lib qolgan, doim borimcha ko'rinishim kerak deb ekranda. Shuning uchun oddiy bo'lishga harakat qilganman. Bizgacha diktorlar bo'lgan-ku ustozlar, hammasi chiroyli, ko'rkam, galstuklarda o'zlarini temporitmlari, o'zlarini o'qish uslubi bor edi. Masalan, assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. O'zbekiston televideniyasi o'z ishini boshlaydi. Shunaqa chiroyli e'lonlar bo'ladi. Kim men oddiy bo'lishim kerak. Assalomu alaykum, yaxshi yotib turdingizmi? Omonmisiz? Ko'rishayotganimizdan xursandmiz. Qandaysiz? Bugun yana ko'rishdik, mana behisob shukr deb. Shunaqa oddiy bo'lishga harakat qilganman va oddiy chiqib, o'sha assalomda ishlaganman. Assalomdagi eng yaxshi kunlarim, yaxshi xotiralar, muvaffaqiyatli damlar bo'lgan. Eng yomon kunlar ham bo'lgan, chunki men Assalom O'zbekistondan ajralib qolishdan juda qo'rqardim. Juddi ham qo'rqardim ishimni yo'qotib qo'yishdan. Shu qadar ishimni sevganman, hali ham yaxshi ko'raman. Hech qachon boshlovchilikka xiyonat qilmaganman. Chin dildan ishlaganman. Har doim ko'rsatuvga kelishdan oldin borayotgan ko'rsatuvni o'rganib boraman, borganman haligacha. Lekin shu assalomda meni taqiqlab qo'yishardi-da ma'lum bir vaqtlarda. Bir oylik taqiqlar ham bo'lgan, ma'lum bir muddat. Keyingisi, oxirgisi shu 2007 yillardan keyin deyarli 10 yilga yaqin ishlamaganman. O'sha keyin bo'shab ketganman. Assalom O'zbekiston. Sababi mana hozir eslayman, 2 ta xato bo'lgan. Agar uni xato desa, o'sha paytlari munosabatlarimiz yomon ekan qo'shni davlatlar bilan. Navro'z bayrami olib borayotgan bo'lganman. Navro'z bayramida
kundaligimda ham yozib qo'yganman, har safar o'qisam, har safar yuragim allanechuk bo'ladi. Navruz ajam xalqlarining bayrami, Hazrat Mir Alisher Navoiy bobomiz, Umar Xayyom, Abdurahmon Jomiy bobomiz bu haqda yozganlar deb ta'kidlab o'tganman. Bu narsa xato sifatida qabul qilingan siyosiy xato. Abdurahmon Jomiy tojik seningmi boboing bo'ladi deb juda qattiq e'tiroz bo'lgan. O'sha paytlari juda qattiq e'tiroz va shu bilan efirdan olib tashlashdi. Mayli omon bo'lishsin. Ular ham bor. Chaqirib majlis bo'ldi, taqiqlashdi. Ekranga chiqmaydi, ishlamaydi bu jamoa dedi, lekin rejissyorlar, muharrirlar ishlab yurdi. Ekranda chiqadigan inson sifatida men ko'rinmadim va mutlaqo menga keyin ish berishmadi. Hech qayoqqa bormay, hech qaysi kanalga, hech qaysi joyga iloji bo'lmadi shunaqa. To'ylarda yurdim, boshlovchilik qildim, qo'shiq aytdim. Shunaqa uzoq yillar, o'sha paytlari juda ko'p hali ijtimoiy tarmoqlar rivojlanmagandi. Xorijiy matbuotlardan qo'ng'iroq qilib, chunki muntazam efirda yurgan odamman-da. Har hafta efirga chiqqanman, hatto davlat tadbirlarida boshlovchilik qilardim. Yoshidim, xalq bir katta tadbirlar, xalqaro tadbirlarga boshlovchi sifatida qo'yishardi meni. Va birdan yo'q bo'lib qolganim uchun sezilgan. So'rardi mendan boshqa xorijiy matbuotlardan, hatto nimaga siz taqiq bo'ldingizmi, nima bo'ldi? Men hatto shikoyat ham qilmaganman. Biror marta shuncha odamlar bilmagan. Ammo kechalari bilan umid qilardim. Kimdir meni so'rardi, kimdir meni so'rar, qanani u bola, qani Tolibjon Isroilov. Endi odam har kimniki o'ziga oy ko'rinar ko'ziga. Men o'zimni yaxshi ko'raman-ku endi bari. Men o'zimga yoqaman. Biroq so'rab qolarmiki, "Ey Allohim" derdim. Biroq ishga meni qaytarib qo'yishar mumkin. Men boshlovchilik qilarmanmi? Tushlarimga kirib chiqardi boshlovchilik. Mendan ishimni tortib olishlarini, ijodni qizg'anishlarini juda og'riqli qabul qilardim. Bugun qaray, nechta telekanallar bor. Va nechta xususiy va har birida tongi jonli efirlar mavjud. Afsus bir tomonda. Bir tomondan. Buncha imkoniyatlar qachonki ijodiy quvvat bo'lmagan joyda tasodiflar ko'payib ketdi. Dilimning rangini gul bilsa bo'ldi. Meni kimligimda el bilsa bo'ldi. Olis yulduzlarga sirim aytmiram, nolishimni tongi yel bilsa bo'ldi. Ucharga har qushdan par so'ramadim, parvozlar hadisin dil bilsa bo'ldi. Jaholat mehrobin toshin o'pmadim, o'shalbahi toshim dil bilsa bo'ldi. Yillar shikvasiga uchma omon bo'l, fazlu kamolingni el bilsa bo'ldi. Dilimning rangini dil bilsa bo'ldi, meni kimligimni el bilsa bo'ldi. Hashamatli joylardan ko'ngil bezgan mahali yodga tushar otuy bolalik o'tgan hovli oddiy edi uyimiz hovlimiz gulzor edi otam uyida ajib bir tarovat bor edi yodimga tushgan zamon bu xonadon ota-onam ota hovlimda hozir boshqacha albatta adab rahmatli borligida onam bor ayniqsa onam borligida fayzli edi nurli edi hovlilar bog' edi uchta tup olmamiz bo'lardi uchalamizniki deb uchta bola bu meniki bu seniki bu shirin olma bo'lardi shunaqa shirin mana shu hovli shu qadar uzumzor ediki men o'ylaymanki dunyoda bu qadar hovlisida uzumi ko'p faqat bizda sirdaryoda yoki oltiariqda bo'lishi mumkin kitob ham bor yaqin turasan bu hovli keyin jiyanlarga berildi jiyanlar hozir o'rtasidan mana devor urgan judayam katta hovli edi shuning uchun men qaysi biriga kirishni ba'zida bilmayman bo'ladi shunaqa onangdan keyin hovlilar boshqacha bo'ladi keyin dadam rahmatli yaxshi yashadi munosib yashadi eng katta ziyoratlarga o'sha payt hojga bordi umra ziyoratlarini amalga oshirdi
yaxshi qaradik farzandlar uchalamiz ham. Oxirgi yillari menikida yashadi dadam men bilan. Munosib yashab 80 dan oshib 86, 87 da olamdan o'tdi. Lekin dadamdan keyin bu uyda yashagan o'sha singlim ham dadamdan 10 kun 10 kun o'tdimish. Bir hafta o'tib singlim 50 yoshida. Singlim o'tib qoldi. Juda qayg'uga botib qoldik. Undan keyin singlimning o'g'li, kichkina o'g'li menikida yashab o'qirdi Toshkentda. Islom universitetini bitiruvchisi edi. Deyarli juda a'lochi, juda mo'min qobil yigit. Onasidan ko'p o'tmadi, 10 kun o'tsa o'tdi. 10 kun o'tdimi? Bomdatda namozga chiqqanda boshlab o'rib ketdi 22 yosh o'g'li. Biz bir oy ichida 3ta azan ichida qolib ketdik mana hovlilarda. Shunaqangi musibatli kunlar bo'ldi, qo'rqinchli damlar bo'ldi. Odamlar erim qilib narroqdan o'tadigan ham bo'lib qoldi. Ota hovlim otamdan menga meros edi, men shuni yaxshi niyat bilan bularga bo'lib berdim. Onam mendan ko'p xotir bo'lardi. Hatto biz efirda ishlagan kunlarimiz oxirida bugun rejissor palonchi palonchilar navbatchilik qildi deb e'lon qilardi. E'londan keyin ketilar. Ona rohat e'lonlarni ham ko'rib, endi bolam uyga ketdi deb uxlab, telefonni boshiga qo'yib yotar, xavotir bo'lib, chunki men o'zim bitta bo'lib qolganligim uchun, onamni o'g'li sifatida farzandi va olisda bo'lganligi uchunmi, bir boshqacha narsalar. Ke onam rahmatli meni ekranlarga chiqib, tanilib, odamlar meni yaxshi ko'ra boshlaganda avtomobil onam oldimda o'tirar, mag'rurlanib. Biroq meni so'rasa so'ramasa, agar qarab qolsa, senga qarayapsan. Tolibjonda bu, Tolibjon. So'rayaptimi sizdan qo'ying. Bozorlarga kirsak, bir narsa oladigan bo'lsak, siz Tolibjonmisiz? Assalom O'zbekistonni olib borasizmi deb so'rashlari bilan meni o'rnimga onam rahmatli javob berib, Tolibjonda, meni o'g'limda bu hamma butun o'tmishimiz, tariximiz, biologik hamma onam rahmatli. Endi hozir bilsam faxrlangan ekanda. Duo qilayotganda doim Allohim ko'pni asra, ko'pni qatorda meni yolg'izim deb asradi. Hammaga ber Xudoim, qatorda meni o'g'limni ham, yolg'izimni ham rizqini to'liq. Doim shunaqa duo qilar, ko'p duo qilgan meni. Kino jurnali bo'lardi. Hamma sahifasini rasam yig'ardi bittasini, agar bironta bolalar yoki birontasi olsa, shunaqa urush qilardi. Qani meni mana bu jurnalim yo'q bittasi deb. Kino jurnal to'plardi. Keyin meditsinaga ham qiziqardi. O'zimiz o'sha paytlari ishlashga ham qiziqqanmizda, borib ishlab qandaydir onam tadbirkor bo'lganligi uchunmi, ota-onamiz tadbirkor bo'lganligi uchun mana shu hovlilarimizda sigirlarimiz bo'lgan. Keyin o'sha qo'y ko'zlarimiz bo'lgan, ayta kartoshkalar ekanmiz, pomidorlar, pomidor hamma narsa ekanmizda. Qandaydir tadbirkor bo'lganmiz. Agar g'ish quyishsa, g'ish biz ham nima qilardik-da, qolipda g'ish quyishardik. Maktab paytida ham borib pilla teraman ishlardik, qurilishga ham borib pul topardik o'zimiz. Ikkalamiz birga borib pilla terardik. Pilla terardik, paxta terardik. Yashik bor edi, yashik yasashardi. Yashik borib qoqib, yashik pul. Umuman tirikchilikdan mehnat bilan qilgan. Keyin bizning uyimizda katta kitobxonamiz bor edi javonimiz. Kitob talashardik hammamiz. Ufuq bormi? Shinelli yillar, oq Chingiz Aytmatov yaxshi ko'rardik. Hammasi oq kema, butakos. Va hokazo g'arb adabiyoti, mumtoza qizil va qora hammasini uyimizda o'qiganmiz allaqachon o'sha paytlar. Onam aytganlari meni esimda qolganda, yo'q, bolam sen yolg'izsan, uzoq yurtda ishlaysan, sen unaqa birovni oilasiga tegma, boshqa qilma, shu to'g'ri ishingni qilib, bajarib to'g'ri pul topsang men xursand bo'laman. Mayli bolam, sen to'yga bor. To'y xalqniki. O'shandan topgan pulingdan senga baraka bo'ladi, lekin birovni oilasiga, birovni yozuvchilik qilmagin bolam deganlari esimda turibdi. Keyin onani duosi o'tadi deganda, bu Tiko mashina chiqqan paytlarida Tiko mashinani olib kelganlarida, keyin bizni Samarqandga olib borgan, Samarqandga borganmizda yo'lda hammasi endi onam oldida o'tirib olganlar. Hammasi endi eng gullab, hali nima qilgan paytlari edi, navqiron paytlarida onam shu signallarni berib, bunga rosa qilib, keyin benzinga tushsa, benzinlar quyib bersa, biz nimasimizda, muxlisimizda, deganlar ko'rdingmi meni bolamda deb maqtanganlarda. Keyin payshanba kuni chiqqanlarida, bugun meni bolam chiqadi qishloq joyga, bugun men payshanba kuni meni ko'ringlarda Tolibjon chiqadi desa, birovga yoqqan, birovga yoqmaganda keyin men aytganman onamga, buncha aytaverasiz hammaga, birovga yoqmaydi deb o'sha paytlar aytganmanda. Mana endi o'zim ham farzandlarim katta bo'lib, ota-ona o'zini baxtini farzandida ko'rar ekanda.
farzand ota-onaga baxt olib kelar ekanda, masalan, qancha qiyin ekan ularni o'qitish, masalan, yo'lga solish yoki biron bir mehnatini ko'rish onalarga baxt ekanligini endi-endi tushunganman. Tinmay kelin qarab, xohlab meni baxtli bo'lishimni onamchalik hech kim istamagan. Keyin imkoniyatlar tanlov ko'p bo'lgani bizda endi ekranda bir yaxshi do'stimizni maslahati bilan onang nima desa shuni qilgin deb onamga kelib, siz kimni topsangiz shunga uylanaman degan. Ko'rmay, gaplashmay onam topgan qiz bilan uylanib, mana keyin oila qurganmiz. Onamni rayi uchun. Lekin onam aytganimdek, o'sha farzand dog'ini ko'rgan, yetimlikda katta bo'lgan, o'zi o'qimagan bo'lgani uchun nuqoyatda bizni o'qishimizni istardi-da. Men Tomchon kelyapti ekan. Men bozorga borib kelay deb bozorga shu sumka ko'tarib ketardilar-da. Jonlar, hali jonim bor, men kutola kelib, hamma joyda narsalar olib kelib, dasturxon tuzab, mehmonday kutardi-da. Men hozir eslayman-da shuni. Aka doim teleekranda bo'lgan va xalq uchun samimiy jurnalist bilan suhbat qilish ham qiyin ekanda. Yo'q. Lekin yana u siz tug'ilgan joyda, baribir bu joylarda siz erkin bo'lasiz, sababi bu yerlar o'zingiznikida. Siz tug'ilgan joylar va 40 yil oldin siz Toshkentga o'sha bir dunyo maqsadlar bilan, niyatlar bilan ketgandingiz, ularni qanchasigadir erishdingiz, balki ziyodasigadir. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu tug'ilgan yurt, tug'ilgan tuproq baribir O'zbekiston o'zimizniki, lekin Kindik qoning to'kilgan tuproq baribir boshqada. Qanaqa bo'ladi bir xotiralar bilan qaytish? Ko'p ta'kidlanayapman. Boshqacha bo'ladi. Har gal boshqacha endi. Albatta 40 yil oldin katta maqsadlar bilan ketganman. Bugun men bu narsalardan shukr deyman. Shukr topdim. Shukr. Hammasiga yetkazganiga, ko'rsatganiga, erishganlarimga behisob shukr. Roziman. Alloh meni yolg'iz bo'ldim, yolg'iz diyori xudo bo'ldi. Menga qiyomatlar akukalar berdi Toshkent. Menga ziyo berdi. Menga elga yaqinlashish baxtini berdi. Elni mehrini ham berdi. Men astoydil yaxshi ko'rganlarni ko'rdim, bildim. Albatta yutqazganlarim ham bo'ldi. Bu meni sodda samimiyligimdandir balki, yutganlarim ham shunda aslida, yutqazganlarim ham. Lekin mana hozir bugungi daraja, bugungi xulosamiz bilan, bugungi tajriba, yoshimiz bilan uyga qaytganda boshqacha bo'laman. Hozir mana o'pkam to'lib nafas olyapman. Mana shu suvlar men uchun qanday qadrli. Dunyoni mavjud barcha dengizlarida bo'ldim, lekin mana shu Bayut markazida oqib o'tadigan Sarkesov kanali men uchun bu qaymoqday aziz. Lazzatli bir boshqacha. Men ko'p dunyoni mintaqalarini ko'rdim. 50 dan ortiq mamlakatlarini aylandim, ko'rdim, lekin Bayovut, garchi O'zbekistonlikman, Bayovut onam, otam yotgan tuproq men uchun aziz ekan. Vaqt biz uchun bevafoda. Tolib aka, ko'z ochib yumguncha umr bir pasda o'tib ketibdi deydi, lekin bu gapni yashab o'tgan odamgina biladi o'sha yillarni va besamar yashamagan, yillarni besamar o'tkazmagan insonlargina biladi-da. Siz ham boya aytdingiz-ku, bir pasda o'tib ketibdi deb. Bu 40 yildan tashqari sizni yana hayotingizda o'sha Bayovutda o'tgan yillaringiz bor-da. Ulg'ayibsiz. Bugun buni sinfdoshlaringiz qarshisida turib, yana ham o'zim ko'rib guvoh bo'ldim. Opangiz bilan xotiralaringizni eshitib, otani, onani ziyoratiga kelganda baribir odamning nigohlari, ruhiyati o'zgaradi. Qarashlar o'zgardimi? Albatta o'zgardi. Yillar toblaydi. G'amlar o'stiradi. Dard ulug'laydi odamni. Boshqachasi iloji yo'q. Mehnat go'zallashtiradi. Niyatga qarab, amalingga qarab. Shuning uchun doim niyat ezgu bo'lish kerak, amal ezgu va so'z ezgu bo'lish kerak. Chunki farishtalar omin dedi. Bugungi xulosalarim shu: yaxshilik, yaxshilik, yaxshilik. Boshqa hammasi bekor. Hayot haqida ketganida gap, donolar doim bir so'zni aytar. Qo'lingdan kelguncha yaxshiliklar qil. O'zingga qaytmasa, bolangga qaytar. Nafsing uchun o'zingni har kuyga solmay ekan, birovni narsasini omonat olmay ekan. Beg'ayratga jannat yo'q, intilganga tolayor. Har nima bo'lganda ham noumid bo'lmay ekan. Hayot go'zal chidasang,
yomg'iriga qoriga yana birar yashasang shukr qilib boriga ishonib yo'lga chiqma birovning kulpariga har nima bo'lganda ham